Assalomu alaykum barchaga chorva olami obunachilari hamda bo'g'oz ishqibozlari. Mana bugun sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidan har doimgidek o'zimizni xonadondan sizlar uchun sotilgan molimizni video qilyapmiz akalar. Har doimgidek mana o'ralgan mashinada vodiy bo'ylab dastavkasi mutlaqo bepul akalar. Kurakchishi 2 dona 6 oylik bo'g'ozida akalar. Bo'ylari 18 bilan 17 ning o'rtasi, 17 ga berdik akalar. Molimiz juda sifatli. Enasi черный пёстра, bo'shayda tug'ilgan akalar. Mana. Taglarini ham ko'ringlar, o'zi yelin qo'zg'ab qolgan. Xo'p, akalar, buni Farg'onada Oltiariqqa sotdik akalar. 22 millionga Oltiariqqa sotdik. Qo'qonga. Oltiariqqa 22 millionga barakasi bo'ldi. Akamiz kartaga pul tashladilar. Endi olib ketyapmiz akalar. Har doimgidek vodiy bo'ylab dastavkasi besplatno. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.